Eh, do'stlar, mana bugun 21 noyabr, man uydan birinchi kun deb chiqib ketyapman. Mana shu to'pni butun dunyoga mashhur qilaman. 10 ta davlatga borib, eng mashhur insonlarni oldiga borib, dastxat qo'yib, shu o'zimni talantimni butun dunyoga tanitish uchun yo'lga chiqyapman. Endi ko'pchilik, ba'zilar har xil ma'noda gapirib, nima qilasan u bu deyapti. Ehson temada ishla, shuncha odaming bor deyapti. Aka, kelingda mana, akam ishlatamiz mana. Mana shuni men родной akam bo'ladi. To'g'risi qaranglar, shu akam birinchi guruh nogironi. Bu to'g'risi aytmasam bo'lmaydi. Ko'pchilik har xil gaplar qilyapti. Birinchi o'zimnikini yaxshi qilsam, keyin boshqalarga qo'l cho'zsam bo'ladi. To'g'risi, mana akam hali uylanmagan, 98-yil. Oilam uchun endi harakat qilish kerak. Yoshligida akam shu yuragi urmay qolib, keyin yana qaytadan urib ketgan. Alloh qaytardi.